Katakdan chiqmay yoz, katakdan. Chiqqan yo'q-ku. Katakni ichiga harflarni qisib yoz. Sinif bo'lmaydi, sinf bo'ladi, to'g'rilab yoz. Ruchkani tishlama, g'ajima shuni, kuchuk. Daftaringga nima ichizdi? Olib kel qo'lingni. Olib kel. Qo'y. Qo'y. Yum, yum. Shuni tiqib yuboraman og'zingga, yum. Ey, tandirni yoq, non yopaman. Bo'ldi, men yoqaman. Men yoqaman. Zo'rg'a olibdi. Rezingda yoqdingmi? Bo'lmasa yonmaydi-da, ona. Ha, o'la tentak, nonga hidi o'tiradi-ku. Yoqolmasa yoqolmayman de. Yoqolmayman. Yoqasan. Bu yoqqa kel. Yoqasan hozir shuni. Esmeralda en tus ojos. Sonlar darsing qilganmisanlar? Ha, qilganmiz. Tur, mollarga qara. Shamollaysan, kuchuk. O, sovuq emas, iliqroqday bu. Agar kechqurun oyog'im og'ir desalaring, urib o'ldiraman. San ham yirtilganmi, aka? Ha, ketdik, onamlarga aytamiz, yangi olib beradilar. Давай. Ona, patinkam yirtilib, yangisini olib bering. Olganimizga bir oy bo'lgani yo'q. Shuni ham darrov yedingmi? Yemita. Yo, maniki original, buniki aytib yetilgan. Original olib bermagansiz manga. Bu yirtilmasdi shu. Nima qilish? Pomidor qoqilari piyosetkaga solib, chetga olib chiqib qo'ylaring. Bo'ldi, xo'p. Yema, orqamda ham ko'zim bor. Baxki mana bu tapilar chiroyli qilib terib qo'ymaydiga. E, man qo'lim sasiydi. Ha. O'chir. Chiroyli qilib ter. Latofatli bo'ldi mana. Mishig'ingni oqizmay ekan. Narvonni ko'tarib nariyoqqa borib qo'y. E, ko'tara olmayman, og'ir bu. Xola, oyimlar bozorga ketdilar, shunga kechgacha sizlarnikida turib turar ekanman. Aylanib ketay, qizim. O'zim kelin qilaman, siz aylanay. Marg'ibani qizi supurgini olib keldi topib. Xo'p. A, supurgimni olib kelim. Men qidirsam supurgi yeri tagidan bo'lsam topilmaydi, a? Onam, man uylansam, Xonsaroydan uy olib, hammalaringizni olib ketaman o'sha yoqqa. Ha. Man karatega boryapman. Mana bu menga bo'ladi. Hozir beraman. A, bu sanga, man buni teshib beraymi? Sipama. Ey, qarama, bu og'ir ekan, bunisini ber. Man Ey, qani sanlar, a, qayerda yur? Shumg'iyalar, bu yoqqa kel. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Ustingni kir qilasan, kuchuklar. Onamla qo'shdik. A, uchalang. Mollarga bir o't o'rib kel. Aya, men darsim bor. A, tamom, sen darsing qil. Xo'p. E, onam, mani ham darsim bor edi. Og'zingni yopib borib molga o't o'rib kel deyapman. E, osilma. Osilganim yo'q-ku. To'kma shuni, to'kma. Shu yerda supurgandim hozir, ey. To'kilgani yo'q-ku. Bu. E, Ana, ona, ko'p terdik. Mana shu loyi bor ajriqda yeydimi shuni bola? Voy! Mana bu terdi. Man so deb termadim uni. Aya, ertaga jismoniy tarbiya darsim bor. Bitta krossovka olib bering. Akang krossovkasiga paxta tiqib kiy. E, bu katta. Ey, gapni ko'paytirma, oylik hisob beraman deyapman senga, kuchuk. Yesam bo'ladimi? Hozir uradi, ura qara. E, aytma-chi. Men senlarga darsingni qil desam, multfilm ko'rishyapsanmi? Ona, erkin ko'radi o'zi. Man aytganim yo'q. Onajon, siz 8 martani tabriklaymiz. Voy bacham, aynan sendan. Hozir sentyabr-ku. Nimani sindirdilaring? Erkindan shkafga chiqma desam, u chiqaman dedi o'zi keyin. Nima sindi? Qizil choynikcha. Kaltak qo'rlar! Ey, hammang kirlaringni olib kelaring. Ona, urushmaysiz, man oq ko'ylagim yoqasi dog' bo'lgan bu. Hech narsa qilmaydi. Hozir aprel poroshoga yuvaman, top toza bo'ladi. Kir, dog' hammasi ketadi. Ko'ylagingdan shift keladi. Toza, arzon, sifatli. Ma, ehtiyot qilib dorganlaring. Manikiga tegirma. Ha, parazitlar, onangni oyog'ini ostiga keda. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Nima, men hammangni bitta-bitta uyg'otishim kerakmi? Maktabga kech qolasan, tur, kuchak! Rogatga. Mana ko'r. Pichoq qani, pichoq? Bitta-bitta ye, shu seniki, hech kim yemaydi shuni. Ana shu yerda manga Qo'lingni kesadi hozir pichoq. Quvnoq taydi paroxodining kema jurnali. 5 fevral. Choyingni ich hammang. Sekin ey. To'kasan hozir. Bolam, ol ye. Qornim to'q dedim-ku. Qo'shnidan bir sochiqcha olib kel. O'zimizda ham bor-ku. Olib kelib qo'yda shuni bo'lmasa. Man nima qildim? Manga ovqat baqirasiz. To'kiladi. To'kilma. Maktabga kech qolyapmiz. Ming marta aytaman, maktabga kiyadigan formangni dasturxon boshiga kiyma deb bu palazga. Man toza bo'ldi, kiy, tez tez bo'l. Man bo'ldim, bitta tugmachasi ortiqcha ekan ona. Qara, shohruxlikka o'xshadimmi? Mana bostirib kiyib yurgin, tushundingmi? Shamollasang qo'llariga pul yo'q, tezlashlaring. Ey, labingni o'chir, o'lasan. Hech narsa surmadim, o'zi shunaqa. Ma, Ustoz remont pulini ham olib ketayotdilar. Chop, ertaga olasan. Uydan nashat olib chiqdim, maktabga borib maqtanib ichamiz. Manga ham berasan, ketdik ha. Qara, puling ko'paytirib beray, mana ikkita oldim, mana uchta berdim. Aldama. Yoshlik sani o'ylamagan kim.